Assalomu alaykum. Shu desangiz, o'g'limga метрка olgan keluvdim, aka. Bo'ldi, aka, qanaqa ism qo'yamiz? Olim ismi nechi pul? Так, olim ismi, aka, $500 ekan olim ismi. Voy, bu uncha qimmat. Shohrux ismi nechi pul? Shohrux aka $300 ekan. Voy, bu a ismlar ham qimmat bo'lib ketibdi-da, ha? Aziz ismi nechi pul? Aziz ismimi, aka? 50 ming so'm. Suv tekin, aka, складda chang bosib yotibdi. Xohlasangiz 3 yilga bo'lib to'lashga beraveramiz, aka. Ha, Sardor ismi nechi pul? Sardor ismi, aka, $5000 aka. Muncha qimmat ey. Ye? Endi, aka, Sardor ismli bolalar oddiy bolalar bo'lmaydi. Sardor ismni o'zi легендаda, aka, u. Uncha muncha odam qo'yavermaydi u ismni. Azizjon, bolajonim. 3 yilga bo'lib to'lashga yozaveravering.